Assalomu alaykum, Shahzoda opa. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Mana video tashlayapman, qizimning videosini. Badani top-toza, badani, qo'llari, oyoqlari ham top-toza, boshi ham yaxshi, bitta ham yo'q boshida. Oq dog'i ham yo'q, ular yo'qoldi. Yaxshi. Mana bu yerdagi qorasi buni urib olgan. Nimadirga urib olgan, bu yara emas. Badanlari top-toza. Oq dog'i ham yo'q, yarasi ham yo'q. Yaxshi bo'lib ketdi qizim. Endi bir analiz topshirsak, nasib bo'lsa.